Yaxshi qiz, siz mahsulotingizni bir dona ekan o'tkazib yuboring. Rostdanmi? Rahmat. Dadasi, tez keling, navbatimiz keldi. Qoching, e. Hurmatli mijoz, siz bizni minginchi xaridorimiz bo'lganingiz uchun sizga avtomobil sovg'a qilamiz. Rostdanmi? E, to'xtanglar, to'xtanglar. Qana nohali, o'ting bu yoqqa. Yes. Qana odamsiz? O'ting, men sizni tuppa tuzuk qiz desam. O'zi meni o'chirtirmaydi. Qanaqa siz o'chiradingiz? Men sizdan o'chirat so'ramadim. Siz o'zingiz o'chiratingizni bering. Ya, tartib bo'yicha men o'tkazaman. Mayli, mayli, mana, mana, mayli. O'tkazing. Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Mehr Niso, biz adashibmiz. Bu kishi 999-mijoz ekan, minginchi emas. Aniqmi? Aniq. Hurmatli mijoz, uzr, biz adashibmiz. Siz minginchi emas, 999-xaridor ekansiz. Ming bor uzr so'raymiz. E, to'xtang, to'xtang, to'xtang. O'zi chiroyli qizlarga navbatni berish kerak-da. O'ting. Uring, uring. Rostdanmi? Aniqmi? Aniq, aniq. Keyin navbat talashib asabga Yo, yo, o'ynamaysizmi? yo, yo. Bo'ldi, o'ting. Qarang singlim. Mana bu 999-chi qilib hisoblaysiz. Erimni 1000-chi qilib hisoblaysiz. O'zi ma'no nima? Yutqizib turib g'olib bo'lar, g'olib bo'lib turib yutqizar.